Vatan himoyasi albatta bu tuyg'u kishi qalbiga bolalikdan javob bo'ladi. Hech bir bola yo'qki ulg'ayganda askar bo'lishni orzu qilmasa, bir bor bo'lsa-da chegarachi bo'lishni istamasa. Shuning uchun vatan himoyasi bo'lish sharaf, bu yo'lni tanlaganlar qahramonlar. Bugun vatan himoyachilari kuni munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbirlar mohiyatan yoshlar qalbida vatanparvarlik tuyg'ularini jo'shtirishga xizmat qilayotgani esa ayni haqiqat. Bo'lib doim sodiq farzand, vatan uchun. Bayram munosabati bilan Qarshi tumanidagi 7-chi umumta'lim maktabida ham harbiy vatanparvarlik tadbiri tashkil etildi. Unda maktab o'quvchilari, pedagogik jamoa va jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Bugungi tadbirimiz mana shu yoshlarni kelajakdagi vatanni himoya qilishlarini yo'lga qo'yish, shu vatan u hammamiz uchun eng oliy dargoh hisoblanadi. Chunki vatan hammamizniki. O'ziga xos mazmunga ega bo'lgan mazkur tadbir avvalda so'zga chiqqanlar vatan himoyasining muqaddas burch ekanligini, sarhadlarimiz tinchligi uchun sharafli burchini sidqidildan ado etayotgan harbiylarimiz mehnatlarini alohida e'tirof etishdi. Shundan so'ng o'quvchilar tomonidan vatanni ulug'lovchi she'rlar, kuy-qo'shiqlar ijro etilib, yig'ilganlarga o'quvchilarning harbiy ko'rgazmali chiqishlari taqdim etildi. Jismoniy tarbiya fani o'qituvchisi bo'lganim uchun maktabimizning tadbirida bolalarimizni jismoniy tarbiya sport chiqishlarini tashkil qilganmiz. Shu sport chiqishlari bilan bular birgalikda vatanimizga sodiq, oilasiga sodiq inson qilib tarbiyalash maqsadimiz. Binobarin bu bayram bugun yurtimiz tinchligini ta'minlanishida hissa qo'shayotgan har bir fuqaro uchun daxldor. Muhimi qalbda vatanga muhabbat, uning taraqqiyoti uchun mehnat qilishdek ezgu maqsad bo'lsa kifoya. O'tkazilayotgan tadbirlar esa ushbu tuyg'ularning bolalikdan o'xshakillanishida muhim ahamiyat kasb etmasdan qolmaydi.